Aytishdan yiroqdaman. Xolto'rayev to'pni olib qo'ydi va penalti ishladi. Jasur qilyapti bu. Juda yaxshi va endi Davron Ergashevga ham savollar borligini ko'rishingiz mumkin. Ataylab qilmadim degan ma'noda qo'lini ko'tarmoqda Jasur. Oyog'ini olishga ulgur. Jasurbekning oyog'iga Jasur Xolto'rayev borib urdi. Chiqgan Islom Kenjaboyevga ruxsat. Zarba yo'lladi va Suhrob Sultonov boyagina nima degan edim? Qoyil. Faqat joyidan chiqib ketmaganmikan? Menimcha yo'q. Yo'q, turgan va to'p tepilgandan so'ng. Mag'lubiyatsiz o'yin seriya debman. Xo'p, Ifyanidan uzatma bor. Islom Kenjaboyev jarima maydoni ichiga kirdi. To'pni yetkazdi va gol! Qizilqum hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Islom Kenjaboyev bu safar ham o'zi urmadi, lekin raqibni majbur qildi-yu. Qolishmagan holda hozir ajoyib sayt egasi bo'ldi Islom Kenjaboyev. O'tni bilan jarima maydon ichida penalti ikkinchi marotaba Bunyodkor darvozasi tomon qaratilmoqda. Bu yerda Islomjon Toshpo'latovga to'pni keltirib beryapti. Suhrob Sultonov oldida yana bir vazifa. Qarang, mavsum boshidan buyon 10 marotaba penalti belgilangan, shundan 7 tasini bartaraf qilgan. Bu chempionatdagi eng Islomjonning zarbasi va bu safar gol. 2-0 Qizilqum. Ancha ishonchli natijani qayd etmoqda. Bunyodkor darvozasiga ikkinchi taymda Ahmadjon Anvarovning oyog'iga kontakt bor edi bu yerda adashmasam, qarang. Ammo to'pga birinchi bo'lib gol. Yo'q. Yo'q. Golsiz. Nahotki shunchalik ko'p bo'lsa deb endigina o'ylab boshlagan edim. Bunyodkor muxlislarini Rasul